Hozir o'rtog'imga hazilim bor. Xullas, dardlanadi. Anu. Hozir narsa aytaman ish haqida. Mana yerdagi bor hamma narsa. Bu qor ekan, hech kimga aytmagan. Aytib qo'ysang, seni o'ldirishga to'g'ri keladi, tushundingmi? Tushundingmi? Agar qorligini buni butunga yetib qo'yadigan bo'lsang, seni qilishadi. Rais buva yerdagi qor ekan deydi. Ketdi, bo'l, yerda qor. Tushundingmi? Hech kimga aytma. Yerda qor bor. Tushundingmi? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Yo'qlamayapsizlarmi jigarlar? Assalomu alaykum. Jigar. Yana bitta. Majangiz yaxshimi? Tuzukmisiz? To'rtta. To'rtta shashlik olinglar, shashlik olinglar. E, men senga hech kimga aytmagin dedim. Hech kimga aytmagin dedim, ey, o'lishga to'g'ri keladi. Bugun ish haqida ma'lumotlar. Hop, pastda joyimiz bor. Tepada joyimiz bor, alhamdulillah. Ko'ryapsizlar, tepa past. Va yo'lovchilar, klientlarimiz o'tirishibdi. Qochinglar, qochinglar. Shunda qilamiz. Ish. Salom. Mafiya kelyaptimi? Assalomu alaykum. Voy, mana ertalabdan besh barmoqlar o'zim o'g'rimi? Mana besh barmoqlar. Ketadi-yu. Bay bay bay. Oh oh oh. Besh barmoq olinglar. Tayyor. Ibrohim akam mashhurligi Xalqoboddan ancha mashhur. Xalqobodlarning ichida eng mashhur Ibrohim akam. To'g'rimi? Assalomu alaykum. Oshingiz tayyormi aka? Osh tugab qoldi, ancha ketyapti. Bo'ldi, jigar. Aniq qilsin, qolsin lekin. Bo'lmasa sразу yana 3 kiloga 3 kilo, 5 kiloga 5 kilo. Tayyor hozir. Tayyormi? Bo'ldi, bosaveradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ye Nasiba, bormisiz? Assalomu alaykum. Sardorbek aka. Massivliklarni tekshiramiz. Qani aktivi qanaqa ekan? Assalomu alaykum. Olib. Massivliklarni ko'ramiz, a. Jigarlar ishlarni boshlab oldi. Ko'rdinglar mana. Zallarimizni ko'rsataylik uchun. Xo'sh, klientlarimiz bormi? Alhamdulillah deymiz. Ishlarimiz bo'lib turibdi. Endi pastda ko'rsatmasam bo'lmaydi. Xo'sh, tepada ko'rdinglar. Oilaviy mazza qilib o'tirishibdi endi pastda. O, qalaysiz? Gaplarimiz bormi? Gaplarimiz bormi? Bo'ldi.